Assalamu aleyküm hammaga. Hani TikTok. Bir kulib chiqaylik, yetdik. Qanaqa suxarilar yoqadi sizga? Yedigim. Hammasi yedigan-ku. Chaynashani yedigim. Suxarini chaynash qiyin-u? Men yedigim-u dek. Siz nima qilyapti? Savolni qaranglar, birinchi uchrashuv deki. Endi faqat sizga shu Samarqandni o'zidan bo'lish kerakmi yoki shu Toshkent viloyati, Toshkent atroflari ham bo'lsa, yoki qaysi viloyat bo'lsa ham farqi yo'qmi senim? Vodiy tomon bo'lmasa bo'ldi. Vodiy bo'lmasa bo'ldi. Vodiy bo'lmasinmi? Tinchlik. Endi faqat sizga bollarga farqi yo'q. Ashta bola bilan bir shart o'ynagandik. Toy ertalabgacha bo'ladi. Ertalabgacha bo'ladi. Axat, siz yo'qqa qilyapsanmi? Ertalabgacha toy bo'ladi. Tabriklar va baxtli bo'ling. Ashta bola bilan Slow down. Grab the wall. Wiggle like you're trying to make your ass fall off. Damas. Hella think I wanna smash them all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. And you already know me. Shu Damas'ki shuncha pul sarflaganda unda bitta mikroavtobus olib qo'ygan yaxshi emasmikan, ha? Sizlarda ham bo'lib turamiz taksi akalar. Kechqurun 3-4 ga davr ishlaysiz, ko'z yumilib ketay deguncha. Keyin mashinani bir chekkaga qo'yib uxlaysiz-da, ertaman turib qarasangiz, qaysi rayonga kelganingiz, mashinani qanday qo'yib qo'yganingiz, hammasi format bo'lib ketadi, esdan chiqib qoladi. Ertaman turasiz-da, ey, mana rayonda ekanman deb turib, yana dalishga qarab, navigatorga qarab ketaverasiz. Shunaqa bo'lib turamiz sizlar. To'ppa-to'g'ri, shunaqasi bo'ladi. Taksida ishlaganman. Aniq bu. Bir xil payt Moskvadaman deb o'ylab, bilmayman Moskvani qaysi burchida yotgan bo'lar. Bor narsa bu. Jonim mana shahardek bo'lib ketdi. Tentakcham mana Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgini uyga kuysa. Jonim mana. Yerni xotin boqmasin. Murat o'zi bilan o'zi. O'ziga o'zi og'ir botmayapti. O'ziga o'zi yoqyapti asosiysi. Bu dunyoda hech qachon erni xotin boqmasin. Hamma O'zbekistondagilar sizlar o'ylamanglar Rossiya mazzada. Rossiyada qiyin. Patent to'lasang kvartira keladi. Kvartiran to'lasang registratsiya tugaydi. Registratsiya hamma Jamoling sog'inib jona. O'zimni o'xlatolmayman. Alam qayg'usida yondim. O'zimni to'xtatolmayman. To'xtatolmas so'zingiz to'g'ri bu ketishdi. Lizginkaga qo'ymagan, qizlarga qarashni qo'ymagan, dollar qistirib to'ymagan, kelin salom, yor yor, qabul ayla, kuyov jo'ralar. Как люди переставятся успехом. Хочется золотые чины ювелирками. Ола, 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 ола. А, дорно. Узбек. А, анаку, не мейде. Бугун, оглымды тойда, лекин ерымге шерейтема, мейлима? Айтын, каны? Ох.
Erim demez haydaydı. Men aytyapti. Juda uzoq haydaydı. Men aytyapti. Uyga ichib kelganda meni uydan haydaydı dedim onjiydi. Bolla sırası kulağa karayamaz. Valla uyağa kızılmasa başıdaki 10 sekund cüde yoktu. Dertlerimni darısı, yüreğimni yarısı. Yakışı görgenim beni, yigitlerini sarısı. Dertlerimni darısı, yüreğim. Macbur kılarken bari bura. Kuz deyiple bu masakin. Bizim respektsiz bitti skandan zalletay çivreki. Uzbek ile zudvreki. Gafur. Değil bana o blogger bana arkadaşlar. Yumarist bana. Вы кто? Гангстеры? Мы узбеки. Ты кто? Воин. Вы кто? Ла-ла-ахса-хунда-катаду-хогэйгэн-эй!